Aziz muxlislar, biz esa dasturimizni mana shunday ko'tarinki kayfiyatda davom ettiramiz. Albatta, ayni dam esa elimizni e'tiborini qozongan, mehrini qozongan yana bir ijodkorimizni yonimizga chorlaymiz. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Rixsvoy Alifni qarshi olasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'ldingizmi ustoz? Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Joningiz sog' bo'lsin. O'sha bolalik davrlariga qaytdik. O'sha gap yo'q, hajviy ko'rsatuvni miriqib tomosha qilgan vaqtlarimizga qaytdik bevosita. Albatta. Bugun sizni qayerlardan so'raylik? Qayerlardasiz? Muxlislaringiz sog'inib qolishdi. Hozirgi paytda gap yo'q ham bo'lyapti. Kino ham bo'lib turibdi. Hozir paytda endi hozir azgina bo'lib tura qolsin kino tomonidan. Menimcha o'sha obrazdagi holatingizdasiz. Ha, o'shanga hozir soqollarni yesisimli bo'lsin deb soqollar o'stirilyapti. O'sha filmga tayyorgarlik, tarixiy filmlar. Tarixiy film olinyapti. Tarixiy filmlar olinyapti. Endi hozircha azgina sir bo'lsin deganim ma'nosi hala probalar oldinda. Lekin foto probalardan o'tilgan. Endi gap yo'q keladigan bo'lsak, yaqin kunlarda menimcha efir yuzini ko'rib qoladi. Yangi sonini ham oldik. Allohga. Ana, sog'inganlar uchun yaxshi yangilik. Ha. Shu Navro'zga atab, bayramga atab olindi. Yaxshi soni bo'ldi. Jamoachi ustoz, jamoa ham o'sha-o'shami? Jamoa o'sha Dono opa bor, Boboxonova va O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist ham Dono opa ki Anvar Salimov. Qolaversa Dilshod Inog'om Xo'jayev, Karomat. Karomat aka. Sonova. Keyin Abdumalik Shermatov. Dilpizapani chaqirmadingizmi? Yo, Dilpizapani chaqirgandik. Vaqtlari bo'lmadi. Vaqtlari yo'q, ha, ularni o'zlarini ijod yo'llari bor o'shaning uchun. Endi hajviy ko'rsatuvlarda chiqmayman dedilarmi? Yo'q. Endi vaqt masalasi. Vaqt masalasi, vaqt masalasi. Lekin o'zlarida xohish bor, ha? Ha, xohish bor. Xudo xolasa. Yangilarda ijro etishlari mumkin. Rixsvoy aka, mana gap yo'q ko'rsatuv haqida, o'sha kichik film haqida gap ketdi. Aynan bu jarayonga, ya'ni aynan gap yo'q ko'rsatuviga ham kirib kelishingiz bir o'zgacha bo'lgan. Eshitishimiz bo'yicha qanday o'sha takliflar bilan bo'lganmi yoki o'zingiz qiziqib kelganmisiz? Mana shu tanishuv jarayonlarini bir eslaylik. Biza rahmatli, Alloh rahmat qilsin, o'sha Gapyonning rejissyori To'xtamurod Mahkamov bilan o'sha televideniya borasida o'sha Chernobyl'da studiya bo'lardi ilgari. Armiyadan keyin do'stlashib qoldik. O'sha yerda men ham pomoshnikdan ishlaganman, pomoshnik rejissyor bo'lib, sekin-sekin, asta-asta shu sohani vakili bo'ldik. Shu do'stim, men уже kinoga o'tib ketgan paytimda 90-yinchi yillari sekin ko'rsatuv qila boshladi. 18ga kirmagan kim bor deb. Shuni Olim Hoji Sharipov, Alisher Abzalov bilan birgalikda shunda yoshlar kelib, shu 18ga kirmagan kim bor ko'rsatuvda ko'pchilik qatnashardi. Vaqt keldi-da 95-yilga kelib, To'xtamurod ideya chiqdiki, Olim Hoji Sharipov yana Alisher Abzalov bilan birgalikda shu gap yo'q degan bir aktyorskiy igrovoy bir kichkinagina hajviy ko'rsatuv qilsak degan bir fikr uyg'onib qoldi. Shuni qo'llab-quvvatlashdi, shunaqa gap yo'q deb otini qo'yishdi deb, keyin To'xtamurod chaqirib qoldilar. Rahmatli rejissyor do'stimiz. Shunaqa bir aktyorskiy igrovoy qilsak, birga ishlasak dedilar. Mayli dedim. Qani nima bo'lar ekan, hali men aktyorskiy igrovoyda u yoqda televideniyada ishlamagandim. To'xtamurod Mahkamov bilan birgalikda boshladik. Sekin-sekin gap yo'q shu rivojlanib tashkil topib, hamon e'tiboriga tushib, bir chekkadan kelish boshlashdi. Karomat Isomboy keldi, Anvar Salimov keldi, Abdumalik Shermatov qo'shildi. Sekin-sekin jamoa shakllandi. Guruhimiz, ha, guruhimiz shakllanib, sekin-sekin guruhimiz kattalashib, aktyorlar. Demak, jamoada boshidan bo'lgansiz. Da, boshidan birinchi g'ishi deymiz, mali uchastka quriladigan bo'lsa, birinchi g'ishdan birga edik. Jarima to'pini Rixsvoy tepmoqchi zarba. Ha, ajoyib zarba. Buni deviyatki dedilar. Ketmalaring u. Bu ketmalaring, hozir boshlab o'ynaymiz.
Hozir olib chiqadi keling. Koptor olib chiq qo'y xotin. Ha, futbol çıkarken uyu küysün, uyu küysün. Mene derizden süngenden kore, sallanı oyalanı sünse bulmaz mıdır? Kalab ki koptuğunu. Hop gibi oynayalım ben. Yok, kaç yine. Hop getirdim. Ha, hayatta futbolunu düşünmeyedigen insanlar hem var. Bugünkü oyunumuz an-anavi futbol oyunlardan keskin fark kıladı. Eğer an-anavi futbolda iki cemağa iştirak etse, bugünkü oyunumuzda her bir oyuncu öz şanını özü himoya kıladı. Rasvoyke, bilamiz ki siz nafaqat yaxshi aktyor, balki yaxshi rejissyor hamsiz. Aynan mana shu siz boshchiligingizda suratga olingan film haqida to'xtalsak. Ya'ni Xum asirasi. Xum asirasi filmi shu odam bir narsaga qiziqadi-ku. Qiziqqan sari qanday rejissyorlikka qo'l qo'ydingiz? Şu kızıkış, kızıkış. Nahotki odam qilgan ish odam qila olmaydi degan bir mani o'zim logikam bor. Deyi şimdi kızıkıp aldım deyi şu senaryini yazdım. Xum asirasi degen bir komediya janrı dedi ki maslahat gördüm. Senaryi muallifi ham o'zingizsiz demek. Ha, senaryi muallifi ham o'zim. Çünkü birinci iş bo'lgani uchun o'zingiz nazorat qilishni xohladingiz. Ha, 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 bir sinab ko'raychi deb oldim. Yo'q, yomon emas, ish qilib. Xum asirasi degen film chiqdi. Endi endi Halima İbrahimova ijro etgan rollardan asosiy rolidan bittasini Tohir Saidov o'ynagan. Muzaffar familiyasi ismi chiqdi. Muzaffar aka o'ynaganlar. Muzaffar o'ynagan, Adham o'ynagan, Anvar Salimov o'ynagan. Va aynan shu filmni suratga olishda Muzaffar akani boshiga ancha qiyinchiliklar ham tushgan ekan. Tushgan. Infarkt o'tkazgan ekanlar hattoki. Rixsoy aka, aynan Muzaffar akaning aytishlari bo'yicha u yerda ular infarkt bo'lganlarini sababi Halima İbrahimova ularni quvganlari sabab deb aytdilar. Bitta daraxtga chiqib ketish jarayonida infarkt bo'lib yiqilib tushgan ekanlar. Chunki bitta kontrast olinganida ataylab men Halimani gavdalari va Muzaffar akam o'sha yosh paytda bo'lganlar. Kichkina bo'lgani uchun kontrast hisobida olinganida, shu buni yaxshi ko'rib qolib, buni quvlaydi, bu yo'q deydi, sovlab ko'rib degan ma'noda olinganida, yo'q yaxshi. Kakas Halima deyip teyemen ise yo yo sevgilim vardı kaçı yürüdü ahırı işte oladı. Yo yakışı çıkan ki bitti ma asası gayem şu anlaşınaka icatkarlar manaşınaka fidakarlı hakkada oganımın manası şu hazır peyti mardikar bazar bar bilesle bu yol bu megen şu mardikar bazarda şu kamera çıksa studentler şu kupra okusa bilim asa digen manada alingen eğer o filmi korsayla gapim şu unvon masalasi uchun. Unvon masalasi. Nechinchi yil bo'ldi bu voqea? Tasodifdan o'sha 23 avgust kuni gazeta chiqib oldim. O'zingiz ham xabaringiz yo'qmi? Yo'q, mana ham xabarim bo'lmagan. Yo'q, haqiqatda keyin Zulfiqor Musoqov tabrikladi. Hayron qoldim Zulfiqor Musoqov. Qayerda ko'rding desam, internetda ko'rdim dedi. Yaxshi rejissyor Zulfiqor Musoqov bor. Ularda ko'p filmlarda ishlagan. Yaratganga shukr, filmlarda suratga tushgansiz. Dias obrazini yaratgansiz. Kerak mana shu film haqida, o'sha xotiralar haqida bir eslaylik. Xotiralar. O'sha filmda bir kichkinagina joyi bor. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, osh uchib ketadigan joyi bor. Osh uchib ketadigan sahnasida sizlar bilmasangiz kerak, o'sha xontaq tantivida men yotuvdim. Xontaq tantivida. Xontaxtimda dumaloq qilib teshilgandi, keyin ustiga dasturxon yozib, keyin dasturxon ustiga laganda osh qo'yilgan. Siz ushlab turibsiz uni? Pasta men ushlab turganim yo'q. Pasta lagan turibdi, kichikroq teshilgandi. Keyin bu yoqdan anaqaman jilka bilan boylangan. Tepadan to'rttasini ko'tarib turishdi, uchib ketishi uchun. Najim akam rahmatli, piyo tomonda kamerada turibdilar, operatorida. Najim G'ulomov, Najmiddin aka G'ulomov. Allah rahmet etsin, zor operatör edilen. Allah rahmet etsin. Halice de kiçik rağazan sen kirgin de işte kırdım de. Kımılat de işte, kımılat pırdım de. Yeni kotarayın dedim. Sal kotarılıp çıktı. Kotarıl diye ne ki ya. Şu dedim de kotarayım da bulutlamına oluştu. Hayran ama.
İşte ben oynat durdum. Bundan taşqari ham o'sha kichkina tabib, qo'rg'oshin, vatan, ana xolos, tundan tonggacha kabi taniqli, hammaning esida qolgan filmlarda ham kichik epizodik rollar bo'lsa ham esda qolarli jarayonlarni ijro etgansiz. Ba'zan o'sha ikkinchi plandagi, ya'ni epizodik rollarni ijro etuvchi aktyorlarni mas'uliyati birinchi plandagi aktyorlardan ko'ra ko'proq bo'ladi. Ya'ni ular ko'rinishi uchun, ularning obrazi yaqqol o'sha e'tiborga tushishi uchun ham ko'proq harakat qilishadi. Buni mas'uliyatini nimalarda sezasiz? Aynan o'sha esda qolarli bo'lishi uchun ham menimcha o'sha birinchi yoki ikkinchi darajali rolning ahamiyati yo'q. Bu aktyorning mahoratiga bog'liq bo'lsa kerak. Chunki kinoda shunaqa bir aktyorlarni o'zi biladi. Boshdan oxirigacha kadrda turgandan ko'ra o'rtacha ko'rinib, kamroq ko'rinib, shu narsani maromiga yetkizsangiz, o'sha esda qoladi. Ayniqsa mana bu epizodik rollar, kichkina rollarni faqat tipaj asosan tipaj deyiladi. Yo semiz bo'lishingiz kerak, yo choch yo bo'lish kerak menga o'xshab, yo bo'lmasam bir qanaqadir nuqsonli odamlarni tipaj, ajralib turuvchi insonlarni tipaj deyiladi. Shu yerda yaratganga shukr, meni ettiga o'ynaydigan rolim asosiy qahramonim bir ulfatlanichidagi kasalvant odam. Kasalvant odam bir umr kasal bo'lib kelgan, hamma yog'i operatsiya bo'lib qolmaganda endi hali o'sha yerda do'stim bu o'ynagan Afzal akam Rafiqov operatsiyani vrach bo'ladi. Hali og'anlar buni operatsiya qilsang-chi o'lim to'shagida yotibdi. Desa buni operatsiya qiladigan joyi qolmadi, hamma narsasini olib tashaganman. Hech narsasi yo'q buni deydi. Yordam bersangchi qo'limdan kelmaydi degandan keyin ular chiqib ketgandan keyin o'sha hali Rustam aytadi-ku, Rustam Sardullayev. Diyos bo'ldi, yotaverma, tur. Tur o'rningda. Sansualing. Shunda ko'zim ochilib turib o'ynab ketaman. Ertak namoziga qilingan narsa-ku, lekin o'sha haliga oshga kelib o'tirayotgan paytda xola-xol so'rama deydi bundan deydi. Xola-xol so'rasang 2 soat kasalni gapiradi deydi. Birdaniga o'zing yaxshi yursam, sog'ling yaxshimi deb qo'yadi, shundan ketdi men kasallar bir chiqdim, gapirib ketsam. Tamom osh soviydi deydi. Bu kasalni gapirib bo'lmaguncha qo'yvermaydi deydi. Endi poyla o'tiramiz osh deydi. Ha, yigitlar, iltimos Diyos kelganda uni sog'ligini so'ramanglar. Ha, yaxshi. Ya assalomu alaykum. Diyos, bo'lmasan? Ana bu chiqishga qolding. Sağlıkları yakışmış kılıp. Sağlık mı ciddi soruyorsam? Yok, mani etme. Bana şu ayağımı tırnağları köçedigen bap kaldı. Onun üstüge anı tavan var, tavan. Tavan giyem tüz yıkılıp, papa uçuşup geçedigen bap kaldı. Onun üstüge ayağını yüz tomanı varu, tüz yıkılıp ki, tamırlar işi, bana bunu kaynak kaldı. Ya, ahirin seni işlesem. Hayat yollarınızda fakat yakışın sağlar, hamrah olsun. Nasib etsa sizdan bugungi kun obrazingizga yarashadigan, o'zingiz istayotgan, o'zingizni mahoratingizni to'laqonli ochib bera oladigan yana yaxshi yangi rollarni kutib qolamiz. Chunki xalqimiz sizni yaxshi ko'radi. Samimiyatingiz uchun, boringizcha, boricha ko'ringaningiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana mana shu omon-omon dasturni ko'p kuzatib boraman. Juda bir yaxshi insonlar chiqadi. Qolaversa yaxshi suhbatlar bo'ladi. Hech qachon sizlarni mana shu ko'rsatib yuborgan ko'z tegmasin. Bardavom bo'lsin. Kelgan mehmonlar hech qachon kamaymasin, ko'payaversin, ko'rsatib yuboringlar. Bundan-da ulug' bo'lsin. Xalqi nazarda sizlar. Boringlarga shukr. Joningizlar sog', umringlar uzoq bo'lsin. Katta rahmat. Xush kelibsiz. Endi biroz vaqtingizni olamiz. Shu hind filmlarini yaxshi ko'rasiz siz ham, biz ham yaxshi ko'ramiz. Balimania sahifasi bor. Hind ijodkorlarini betakror o'sha taqdimlarini muxlislarimizga ulashamiz. Demak, o'zbek kinosidan hind kinosiga safar qilamiz. Marhamat, Balimania sahifasi.